Özlərini saf əqidəyə yolləgən Allah Taala'ya bitməz, tükənməz həmdü sənalar bolsun. Mirkamil Suranov degan birodarimiz, ustoz uylanmoqchi edim, sunnatga muvofiq to'y qanday bo'ladi debdilar. Sunnatga muvofiq to'y degan istilohni to'g'ri ishlatyapsiz. Ba'zilar islomiy to'y deydi. Islomiy to'y degan istiloh yo'q. Islomiy to'y deganda qiziq bo'lib qolgan. Urfga ko'ra bizda masalan ertalab osh beriladi. Oshga bir imom domlamizni olib kelinadi. U kishi 15 minut 20 minut islomdan da'vat qilib, dasturxon haqqi deb ya'ni amr ma'ruf qiladilar. Shuni islomiy to'y deyiladi, deyishadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida sunnatga muvofiq to'ylarning birortasiga borib, bunday qilib da'vat qilmaganlar aslida. Ya'ni savolingiz uchun avvalo tashakkur. Sunnatga muvofiq to'y qanday bo'ladi? Degan gap to'g'ri aslida. Sunnatga muvofiq to'y harom aralashmagan, isrofga yo'l qo'yilmagan to'y sunnatga muvofiq to'y bo'ladi. Va undan tashqari. To'y xarajatlarini asosan erkak tomon qiladi. Buni sunnatga muvofiq to'y deyiladi. Ayol tomonga moddiy, moliyaviy hech qanday majburiyat yuklanmaydi. Mana buni sunnatga muvofiq to'y deyiladi. Erkaklarga alohida, ayollarga alohida bazm qilib berishlik, ko'ngilxushlik uchun sharoit qilib berishlik, harom aralashmagan, erkak ayol aralashib ketmagan, harom xarij qo'yilmagan to'ylar sunnatga muvofiq to'y bo'laveradi. Bunday masalalarda kecha ba'zi o'sha ilmga da'vo qilib ilm eshigini yoniga kelmagan odamlar "Men Hanafiyman, Hanafiylarga ko'ra islomning manbalari to'rtta" deb quloqda eshitib qolgan gapini gapirdi. Yo'q, Hanafiylarga ko'ra islom manbalari to'rtta muttafaqun alay, Hanafiylarda oltita muxtalafun fih bor. O'sha oltita undan keyin keladigan Qur'on, sunnat, ijmo, qiyosdan keyin oltita yana manba bor. Masalihul mursala, saddud zaroyi, shar'u man qoblana, shar'ullana ga o'xshagan 3-chi yoki 4-chisida al-urfu kan nas keladi. Urf daliliga o'tadi. Agar shariatda Qur'on va sunnatga zid kelmasa. To'y masalasi. Hammamiz albatta o'sha arablarning urf odatlaridagi ovqatni qilishga majbur emasmiz. To'yda o'zimizning urfimizdan kelib chiqib bazm qilishimiz, to'y berishligimiz, qo'y so'yishimiz, ho'kiz so'yishimiz ijozat bo'laveradi. Al-urfu kan nas. Ya'ni urf fosid bo'lmasa, shariatga qarshi bo'lmasa, insonlar bu ma'nolarda urflariga ergashaveradilar. Siz yashayotgan yurt, masalan, Xorazmlik bo'lsangiz, Xorazmning urfiga ko'ra, vodiydan bo'lsangiz, vodiyning urfiga, vohadan bo'lsangiz, vohaning urfiga ko'ra to'yingizni qilaverasiz. Faqat shariatga zid bo'lgan narsalar to'yda bo'lmasligi kerak. Erkak ayol aralashib ketishligi, harom xarish ichimliklarni qo'yish, turli xil ochiq-sochiq o'yinchilarni olib kelib o'ynatish, bular harom ishlar. Bunday narsalarni qilmaslik kerak. Va o'sha urfingizga ko'ra isrofdan chekaroq bo'lib, ayollar tomonga moliyaviy, moddiy majburiyatlar yuklamasdan imkon qadar yengil qilib to'y qilish kerak. Shuni albatta Allohdan keyin barakotini so'rash kerak. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning bir qullari bor edi. Ayollarini bir cho'risi bor edi. Ikkalasi ham qora tanli musulmonlar edi. Qora tanli edilar. Qul shu ikkalalarini uylantirib qo'yishdi. Abu Bakr Siddiq qullariga ayollarining cho'risini nikohlab qo'ydilar. To'ylari endi nima bo'ladi? To'ylari juda ham sodda bo'ldi. Lekin bularning bu to'ylaridan Alloh subhanahu va taolo shunday barakot berdiki, Ato ibn Abi Raboh tug'ildilar. Ato tobiiylar ichida eng katta mujtahidlardan hisoblanadilar. Alloh subhanahu va taolo bu ikki qul bilan cho'rining arzimagan to'yi oqibatida shunday farzand berdiki, islom ummati qiyomatga qadar bu farzandning xizmatidan manfaatlanadi. Bugun 50 ming dollarlab pul sarflab to'y qilyapti odamlar.
15 günge borganda ajrashib ketyapti. Bitta to'yda fransuzki kapalak degan narsani uchirishga shu kapalakni o'ziga 15 ming, 20 ming dollar saplagan odamlarni ko'rdik biz. To'yda hamma yo'g'ini uchiriladi, kapalak keladi Fransiyadan, ochadi, uchiradi. Xuddi chiroyli bir manzara hosil qiladi. Har bitta karobkasi falon pul. 10 ming, 15 ming dollarga faqat kapalak uchirishdi. O'sha to'y 15 kunda buzildi keyin. Qiz kelin, kelin kuyovga yoqmagan, kuyov qizga yoqmagan. Orzu havas qilamiz deyishgan, butun boshli to'yxonani falon pulga olib, oddiy gul bilan falon pulga bezab, qancha minglab pul sarflab 15 kunda baxtga erisha olishgani yo'q. Ya'ni baxtga erishadigan narsa ixlos bo'lish kerak. To'yga saplanadigan narsa halol bo'lish kerak. Isrofdan ehtiyot bo'lish kerak. To'yning kelajagini o'ylash kerak. Farzandlarga taqvoli kelin qidirib topish, taqvoli kelinlarga xudodan qo'rqadigan kuyovlarni munosibini qidirish kerak, tanlash kerak. Va qolganiga Allohga tavakkul qilish kerak. Inshaalloh uylanmoqchi bo'lgan birodarimiz o'zingiz o'ylagandan ko'ra afzal juftlar sizga ato qilsin. Buning uchun albatta siz qarordan parhez qilishingiz, nazaringiz nomahramlardan pastda bo'lishligi. Agar Alloh uchun ko'zingizni nomahramdan berkita olsangiz, Alloh taolo qalbingizga shunday iymon lazzatini beradiki, u lazzat boshqa ne'matlarga, boshqa ibodatga berilmaydi. Mana shuni o'ylab bo'ydoq birodarimiz, doim o'ylab yuring. Nomahramga ko'z tikmang. Nomahramga nomahramcha tikilmang. Inshaalloh shunda sizga haqiqiy ma'noda pokiza juft halol Alloh taolo o'zi nasib qiladi.